Bharat तुझको भी लगता है अब ना तेरे बिन रह पाऊंगा रे। Arqonga tegmaysiz, hushyor bo'lib. Tegsangiz aytib qo'yaman, bo'ptimi? Bitta qarsak chop beringlar, bormi qarsak bermaganga? Hamma. Beringchi. Ana bo'lmasa. Ana bu holatida yonboshlab olib, oyoqlarini qimirlatib gaplashar ekan. Yashang, yashang. Barakalla hamma qolor. Agar Xudo ko'rsatmasin, shu payt nogoh qizni telefonni pultiga qo'ysam bo'ladi, hamma polvon endi. Ana ey, o'zingni boq. Ana bu holatida jahli chiqib zarba qo'yiladi. Panda polvon, o'sha payti yigit to'g'ri yo'l qo'ymasdan, o'zi qizga shunday qaytarib yuborsa nima bo'ladi? Endi panda polvon. Barakalla qizga jon kirib, sekin turib, mana bu holatida sizlar uchun o'ynab ekan endi. Yashasin. Barakalla. Yashavorsin. Yashang. Barakalla banda polvon, yashavorsin. Ana shunga asablaring buzilib, zarda qilib devorni urib qo'lni sindirgandan ko'ra 100 000 so'mlik tarifga o'tib olsalaring bezlimit ekanda. Har tarafiga qarab ketavergan megabayt.